Assalomu alaykum, Motolife obunachilari. Biz uzoqdan, Xudo xohlasa, qolgan yuklarimiz kelishi bilan chiroyli qilib ochilish marosimi qilib, yangi magazinimizni ko'rsatib o'tamiz. Biz hozir sotuvimizda bor mahsulotlarni sizlarga tanishtirib o'tamiz. 1 tonnalik Turbomax firmasiga tegishli motor. Oldi balonlari 512, arqa balonlari ham 512. To'rtta ressor, to'rtta prujinali. 1 tonna yuk bilan 50-60 kilometr masofa bosib o'tadi. Akkumulyatorlari 6 ta 70 amperli akkumulyator bilan jihozlangan. Bunda qo'shimcha запаска balonlari ham bor. Keyin deydiyu, Yakmotoda ishlab chiqarilgan, oldi balonlari 512, arqa balonlari ham 512, запаска balonlari bor. Motorolimiz. Resorlari bitta kattadan qo'yilgan, ramalariga garantiya bor. Mana endi biz hozirgi ochgan magazinimizdan sotib olinadigan skuter, motorollarga biz 3 oygacha servisini ham qo'shib beramiz. Bizdan motorol, skuter xarid qilsalaring, 3 oy servisi ichida bo'ladi. Endi bu qanaqa holat deganlarga, misol, biz akkumulyatoriga garantiya beramiz, miya motoriga, misol, kelishilgan garantiya beriladi. 15 kun hali ishlatishingizga bog'liq. Misol, hamma mahsulotimizga har xil. Misol, bu mahsulotimizga biz 1 oy garantiya beramiz miya motor akkumulyatoriga. Misol, o'sha 1 oydan keyin ham agar muraviyada bir texnik nosozlik bo'lsa, 3 oyda ichida biz bepul servis qilib beramiz. Agar запчасть qo'yilgan bo'lsa, запчасть ini o'zingiz olib berasiz. Keyin Yak Moto brendidan 500 kilolik motorolimiz. Balonlari 450 ga 12, oldi 400 ga 12. Kuzovi 1.30 ga 1.60. Xuddi shu o'sha pol kabinali varianti. Bunda akkumulyator, buni akkumulyatorlari 6 ta, hozir hammasini akkumulyatori 6 tadan. Oldi balonlari 450 ga 12, arqa balonlari ham 450 ga 12. Buni 5, 3 xilmi, 4 xil rangi bor. Pol kabinasi. Keyin 300 kilolik stakan modelimizni tomi uzun variantidan, bunda ham 6 ta 32 amperli akkumulyator qo'yilgan. Kimga qaysi mahsulotimiz qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon krugi. Krugdan Marg'ilon tarafga 100 metr yurganda o'ng qo'lda Motolife.